Qarshilik pensionerlar so'nggi pensiyasini bundan 3 oy muqaddam, mart oyida olishgan edi. Bu haqda ismi sir qolish sharti bilan ozodlikka gapirgan Qarshilik 1-guruh nogironiga ko'ra, faqat pensiyaga yashaydigan odamlar juda og'ir ahvolga tushib qoldi. Mart oyini berishdi endi. Hali aprel, may turibdi, mana endi iyun. Endi qiyin qarz olamiz, hali olgan qarzni qaytaryapmiz. Mana bir oyda oldim. Qarib 80% olgan qarzimni qaytarib berdim. Bu yerda ikkita bola bor. Yosh bola, bular ham mehnatga yaroqlar, yosh. Voyaga yetmagan. Markaziy bankka ham qo'ng'iroq qilib ham bo'lganda 40 marta bog'ladim, lekin aniq bir nima deyishmaydi. Chiqadi, chiqadi, beradi. Shunaqa. Dedi 1-guruh nogironi. Qarshi shahrida istiqomat qiladigan 32 yoshli Gulsara ham nogiron bolasiga nafaqa pulini 3 oydan buyon ololmayotganidan shikoyat qildi. Haqiqatan, lekin shuni apreldagi berilgan yo'q. Pochtalarni aytgan biz boryamiz, bank pul bilan ta'minlamayapti deydi. Masalan, men o'zimni ham o'g'lim nogironlik pensiyasi oladi, lekin ololganim yo'q. Dedi Gulsara. Ozodlik suhbatlashgan Qarshilik Ziyodulla boboning aytishicha, qariyalar hozir pochta eshigida sahardan shomgacha qorovullik qilmoqda. Voylarga pochtaga urfavor, pochtaga kirib bo'lmaydi, ham boron bo'lmaydi. Yaqinlashib bo'lmaydi pochtaga. Pochtaga ozgina pul kelsa, u janjal vaqir, vaqir, shunaqa bo'ladi. Janjal to'polang. Siz ham qiynab qo'ydingiz, biz ham nima? Shuncha yil kirib ishlagan, 50 yil ishlagan, manga qolsin. Kirib ishlagan man davlatga. Shu yerda pensiya chiqaman. Bu nahot endi qarigan chog'imizga endi sizga azob berishsa bular. Dedi Ziyodulla bobo. Ozodlik bu muammoning sabablarini o'rganish maqsadida avval Qarshi shahar pensiya jamg'armasi bilan bog'landi. Jamg'arma boshlig'i Mavluda Xudoyqulovaning aytishicha, pensiya va nafaqalar to'la pochtaga o'tkazib berilgan. Pochta bo'lsa, pochta hali 50% ham bo'lgan yo'q to'lovi. Endi to'lov pochta, pochtani o'zini idorasi boshlig'i bor. Oyda boshida moliyalashtirishni ham berganmiz, ведомствоni ham berganmiz. Hali to'lov ketyapti faqat aprel uchun. Nega buncha kechikyapti? May o'rtada mana iyun keldi. Pochtani o'zining idorasi bor. Pochta bilan gaplashsangiz boshlig'i bilan. Dedi Qarshi shahar pensiya jamg'armasi boshlig'i Mavluda Xudoyqulova. Ozodlik Qarshi shahar pochtasi boshlig'i Normurod Arziqulov bilan bog'landi. Uning aytishicha, pensiyalarning berilmayotganiga Asaga bankning Qarshi shahar filiali aybdor. Sababi pensiya jamg'armasi tomonidan 4 milliard 495 million so'm pulga ведомство berilgan. Asaka bankga talabnoma berilgan xuddi shu 4 milliard 495 million so'mga. Bugungacha 2 milliard 461 million so'm pul olyapmiz Asaka bankdan. 2 milliard 33 million pulimiz hali pensionerlarning puli Asaka bankda turibdi, ola olmayapmiz, bera olmayapti vaqtida. Naqd pul nimasi muammosi bo'lganligi uchun nima qilib o'tiribdi. Shuning uchun Asaka bankda o'ziga ham 22 chislo bilan xat chiqargandik bizlar. To'lovlar mana shunday kechikib ketayotganligini ko'rsatib. Lekin hech qanaqa bir ijobiy hal bo'lmadi. Bugungi chislo bilan yana xat chiqardik. O'sha aprel oyining to'lovlari bo'yicha mana shunday holat deb ko'rsatma qilib. Dedi Qarshi shahar pochtasi boshlig'i Normurod Arziqulov. Asaka bankning Qarshi shahar filiali boshlig'i Nurbek Boymurodov esa Ozodlik bilan suhbatda pensiya pullari ta'minotida uzilishlar bo'layotganini keskin rad qildi. Unday muammo bo'lgan yo'q-ku, ular hech qanday muammo bo'lgan yo'q. 100% pulini olishadi. 100% olgan yo'q ekanda, masalan, sizlarga xat chiqargan, pochtaga xat chiqargan pulni beringlar. Hozir mart oyini olishgan xolos, endi aprelga o'tishyapti ekan. Orada 3 oylik. Yo'q, yo'q, agar uni men sizga nima ma'lumot borligini bilmadim, lekin 100% puli berilyapti, hech qanday pensiyasida muammo bo'lgan yo'q. Yo'q, qanday muammo bo'lgan yo'q ekan. Nima endi bunday gapirasiz? Chunki bu masalan prokuratura ham shug'ullanyapti. Mana bizlarda naqd pulda muammoning o'zi yo'q. Naqd pulda muammoning o'zi yo'q. Mana bugun ham juda katta summa olishadi u keyingi oylar uchun. Dedi Asaka bankning Qarshi shahar filiali boshlig'i Nurbek Boymurodov. O'zbekistonda pensiyalarning 2-3 oy kechiktirilib berilishi boshqa viloyatlarda ham kuzatiladi. O'zbekiston Markaziy banki mulozimi Ozodlik bilan avvalgi suhbatda pensiya to'lovlarida naqd pul muammosi yo'qligi haqida gapirgan edi.